Hammangizga yetadi men qilgan xatolarim. Sizlar xato qilmanglar, eng yaqin o'rtoqlarim. Hozir yiqiladigan payt emas, og'ayni. Hech kim turishib qo'ymaydi yiqilsa. Naborot ustida bosib o'tib ketishadi. O'zidan ko'cha bolasi yasa bo'lgan o'g'lon. Ko'chani bir chekkasiga qo'yib kelsam, uyingni topib kela olmaysan. Polvon. Sizdan zo'rini topaman deb zor bo'lib qolganlarni ham ko'rdik. Hayotda doim kulib yashang. Kimnidir kuldirib, kimnidir kuydirib. O'zgaribmanmi? O'zgarsam ham o'zgasiga ketib qolmadim. Yaxshi ko'rgan odam bilan yaxshi ko'rmagan odam bitta farqi bor. Yaxshi ko'rgan odam sizdan qanaqa ozroq cheksa ham har doim siz bilan qolaveradi. Sizdan ketmoqchi bo'lgan odamlar esa qanchalik yaxshi bo'lishga harakat qilmang, u baribir sizdan ketadi. Sizni farzandingiz ekanman, faxrlanishim uchun boshqa sabab kerak emas, dada.